Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm narxlari obunachilari, yurtdoshlar. Biz bugungi Hazrat mol bozoriga keldik. Hozir sizlar bilan qo'llangancha bo'g'oz mollar bilan yana bola sig'larni ham ko'rib chiqamiz. Bugungi hisobotni bo'lsak, 2026 yil 15 mart, haftaning bozor kuni. Dollar, rubl ko'rsatsak, 100 dollarimiz 1 million 205 ming so'm bo'lib turibdi mol bozorda. Rubl esa 1000 rublimiz 148 ming so'm bo'lib turibdi bugungi hisobda. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, kimga mol o'lchash xizmatlari kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerini yozib qo'yamiz. Mol o'lchash tarazilari bor ekan. Hazarasdan Tuproqqa shunday xizmatlar bor ekan, xudo xohlasa. Kimga mol o'lchash tarazi xizmatlari kerak bo'lsa, ekranda nomerni yozib qo'yamiz. Telefonlashib kelsangiz bo'ladi. Kerak hollarda o'lchab beradilar, o'zlari bog'lab beradilar, xudo xohlasa. Asa bemalol bog'lanasizlar, videomizga layklarni bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, kimga yemashak bozori kerak bo'lsa, narxlar kerak bo'lsa, Jala Xorazmda YouTube kanal ochganmiz. Ko'pchiligingiz bilasizlar, bilmaysizlarmi? Shu videomizning birinchi kommentariyasini qo'yib o'tamiz. Ссылка sini. Uni o'tsangizlar, hozir Jala Xorazm YouTube kanalini o'tsangizlar, bunga mol bozorining yemlarini tashlab boramiz, somonlar xudo xohlasa. Asa videoni boshladik. Layklarni bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, sizlarga kerakli chiqarib beramiz. Asa telefon urasizlar, teraza xizmati kerak bo'lsa. Ketdik esa. Sotildi. Bo'ldi, bo'ldi. Sotildi. Yana. Yana bola. Balasi. Ikkinchi man 16 ekan balasi yana. Birinchi balasi yo ikkinchi balasi bo'lishi kerak. 20 million so'm bo'libdi. Stara ustida yana. Siz ishimiz bu shutimiz mol shurdik ha. Yes. Qaysisi ketdi? Assalomu alaykum. Bo'g'ozmi yana bolami? Necha kim mol kimga o'zi? 25,5 bo'ldi. 25,5? Pulni bering. 25,5 mi? Bo'g'oz molang? Yine mol. Ya mol. Nechanchi tug'ish? Nechanchi tug'ish? Birinchi tug'ish. Ya. 7 oy bu. To'shni 25 o'zi bo'ldimi? 200 kam. 200 kam. 200 so'm kam, 25 lira ketdi ana. Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Yaxshimi? Bozor nechik bozor? Shayammi? Yaxshi. Yaxshi. Bola alingan o'xshaydi. Aza bir yandan boshladik. Layklarni bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Shuni molashib boramiz xudo xohlasa. Necha bo'ldi turibdi? Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Necha bo'ldi necha? Shu rahmat. Bo'g'ozmi? 12 12 ham soat turibdilar. Birinchi dog'ish. Hozirgina. 13 bo'lsa beramizlar, 13 bo'lsa beramizlar yana. Ag'a 12 ham so'radingizmi? 12 ham? 12 ham so'rad. Ichi necha oy ekan buni? 5 oy. Ya, 12 ham so'rabdilar, 13 bo'lsa beraman dedilar. O, assalomu alaykum. Jonlimisiz? Balasi nima ekan buni ag'a? Munojimmi? Shirak moli. Mol shirak. Bo'ldi, tushiramiz yaxshi. Yana bola. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana qarang yana. Yana bola. Achiz ekan bu? 25 ay. Balasi o'kkiz 16 o'kkicha. Birinchimi? Birinchi balasi, balasi o'kkicha dedilar. Ko'rib turadi. Necha kunlik ag'a? Necha kunlik? Haftalik, ha? Necha suti bor deb aytamiz endi buni? 24 помню. 20 24 ta bermadingiz. 10 litr suti bor. Ya yerlari. Zo'r mol ekan haqiqatda, ena balayna. 24 ta so'rabdi, 10 litr suti bor deb aytamiz illayna. Ag'a, neri moli? Obodchi obod. Obodga. Nomer qoldirmaysizmi? 33'lik 33lik 599 599 62 82. 62 82. Necha bo'lsa beramiz? 24 dan dokma 24 olsa beraman. 24 bo'lsa beramiz, a? Balasi kichik, birinchi balasi. Yana bola. Yana. Qo'shira mol ekan tifalar. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Jonimiz yaxshimi og'a? Ikkinchi bolami? Oo, ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi, a? Bolasi ikkinchi. Bolasi kichik ekan, ha? 7-8 yetti usti bor. Ha, 7-8 usti bor, ha? Oo, bolasi ham to'yib emgan jonivor. Bolasini qarangina. Ikkinchi zo'r ekan tifalar. Yana. Siz aytdingiz og'a? 30 so'm aytdikmi? 30 so'm aytamiz endi. 30 so'm aytamiz dedilar moli. Ikkinchi bolasi, bolasi kichik ekan. Necha so'm so'radilar og'a? Ha? Necha so'm bermadingiz? 27. 27 deb bermayman debsiz, a? Oo. Enasi ham 200 kilo narsa bu. Yana. Yeb ichadi. Enasi katta ekan, og'a. Neri moli? Boqatdi. Bag'at deymiz, Nomerlar qoldiramizmi? 93lik 93lik 748 748 57 58. 57 58 ang. Bag'at deb o'tiribdi og'a. Necha so'm bo'lsa beramiz shunda? Kelishib beraman. Shu vaqtda telefon oladi, ayting. 30 so'mdan kelishasiz axir. Yaxshi, sog' bo'ling. Sotildi, necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Bu 5 oydan o'tgan, 15 deb turibmiz mana 14 bo'lsa beracak. Birinchi tug'ish, a? So'rab turibdilar. 14 ta so'radilar. 14 14 yarim bo'lsa beramiz. 14 yarim bo'lsa beramiz. Mol zo'r ekan lekin. Birinchi tug'ish. Zo'r mol ekan. Tufalar. Xo'sh, mol ekan. Ja. 10 ta so'rabdilar. 14 yarim bo'lsa beramiz sizlar. Nomer qaldiramizmi? Sotamiz, a? Bo'ladi. Yaxshi, sog' bo'ling. Ha. Xo'shroq mol ekan lekin tufalar. Qarang, chatda assalomu alaykum. Yollamasiz, yaxshimi? Tushsa qolami ikkichilar? Ikkisi ham bo'g'oz. 7 oydan bu. 7 oydan ay. Birinchi tug'ish axir. Birinchi tug'ish, Birinchi tug'ish ikkisi ham. Ikkisi ham 7 oydanmi? Ikkisi ham 7 oydan. Ichida aytdingiz bu? Ichida. 18'de aytdim. 18 dan har birini. Doğma unojillayna. So'rab turibmilar? Ha. Ichida so'radilar. 16'da. 16 dan so'radilarmi? Ha. Bermadingiz, ha? Go'sha turibdi mollar qara. Zo'r ekan haqiqatan mollar. Tufalar. Nomer qo'yamizmi? Nomer qo'yamizmi? 88lik 451 88 28 ang. Hazrati moli. Yeb ichsam zakon demang. Yeb ich zakon hang. Necha bo'lsa beramiz? 16 yarim bo'lsa beramiz. Apap beramizmi? Bo'ldi. Telefon qilasiz, ikkisi ham uchun. 7 oydan dedilar ichini. Yaxshi, sog' bo'ling, ha. Resul gelmedi mi? Gel işte. Yollamazsan işte yaxshimi? Yollamaz. Alındimi ekan bu? Sizniki? Bolasi nomi? Munojin, ha? Birinchi bolasimi? Birinchi tanasi. Birinchi bolasi Munojin dedingiz, ha? Puli so'm bo'ldi ag'a? 30 emas 25 so'rab turibdilar. 30 so'm aytibdilar, 25 ga chiqibdilar. Yerilar go'sht. Ya bolasi, yaxshi, yaxshi. Neri mol ag'a? Markaziy moli. Hazaraskan. 25 ga bermang debsiz, ha? Mol o'zingiznikimi? Yo olib sotasizmi? Bekorchilik. Ena bolasi. Necha kunlik ag'a? 3 yil tug'iladi danga. 3 kun, ha? 3 kun bo'ladimi shu? Yana 4 kun. 4 kun bo'ldi. Nomerlar qo'yamizmi? Nomer 87lik 87lik 355 355 15 16. 15 16. Hazarasi moli. Sentli. 25 ming o'zima bermabdilar. 30 aytib turibdi. 30 aytib turibmiz. Yaxshi, sog' bo'ling, ha. Navoiy buning bolasi, assalomu alaykum ag'a. Jonlimisiz? Munojimmi? Voy voy. Ag'a, ancha so'm bo'ldi bu? Siz aytibsiz. 25 bitarimi? Bitari 25 ekan. Bolasini qarang. Xo'sh, tona ekan yana. Shu 3-chi yo 4-chi bolasi bo'lishi kerak. 25 ming so'm bitar deb turibdilar. Bola siznikimi? Bu bo'g'ozmi? Bu bo'g'oz, ha? Nechanchi tug'ishi? Uchinchi tovush. Hammasi uchinchi bolasi. Ha, hammasi 3-chi bolasi, buni 3-chi tug'ishi. Lekin bo'g'oz hozir. Yana mol. Bu bo'g'oz ekan, 3-chiga. Ana bu bola 12 o'xshaydi, o. Bo'ldi, chizib aytamiz buni. Bo'g'oz mol chizib aytamiz. 25. Bu da 25. Bu bo'g'oz molimiz 25. 25. Aksam 25 mi? Bu da 25. Buni Bu 30. bu 30 so'm. Buning 3-chi bolasi. Buni 10 litrdan ziyod suti bor. Ha, 10 litrdan ziyod suti bor. Yana yerlar. Buning bolasi nima u? Xunojin. 16 dan. Varg'in ekan. Bu 30 so'm ekan. Abi ikkisi 25 dan. Bular 25 dan. Ama yana bolani so'radilarmi? Ava so'rab Necha so'm bermadingiz? 21,5. 21 berilmabdi. Ish ikkisi yana. Yerlarga qarang. Yana tonasi. Mana siz so'radilar ha? Buni 27. 27 deb bermadingiz, ha? Bermadim. Uchinchi bolasi bilan 27 deb bermabdilar. 10 litr suti bor dedingiz axir. Bo'ldi. Nomerlar qo'yamizmi? Ayting. 88lik 88lik 221 221 0977. 0977. Telefon qilasiz. Neri moli? Bag'atin. Bag'atki. Yeb ishlamas akunda qaqang. Sentli hamma. Bo'ldi, yaxshi, sog' bo'ling, ha. Yana bu buning bolasi. Yana. Bolasi yana. Ha, edi. 10 litr suti bor. Qaysi budur samolachi? Qaysi ana bola? Ha, bumi? Bu ana bola. Satacak olsam yana chiqar sotadi dedim. Berdi yani uchun. Hey, yo'llimisiz? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Bu bolasi ekan, bu enasi ekan. Bakaman degani uchun berdirdim shuni. Bo'ldi. 100 ming so'm o'tirdi. Necha so'm bo'ldi ikkisi? 11 11. Yo'q, ikkisi. Bu Addinni sota, buğoz bu. Yo'q, ana bola dedingizmi shuni hozir? Hava shuni balasi shu. Ha, buni o'zi adini o'tiribdi hozir. 11 so'm o'tiribmi? 11 olsa bunga berdim. Buni hozir. 11 so'm haligi. Buni hozir ekan. Buni bolasi. Hayır göreyim bir. Senin uchun 300 ming so'm o'tiribdi. Qaysi oldi shundan buni oldingizmi? 11 bo'ldimi, qaytdimi bitta? 200 so'm qaytdi. 11 dan ay. Tamam. Zakoni mo. Zakon ekan o'zi. Falan. 11 dan 200 so'm halqa turibdilar. Buni hozir. Ha, 26 ular desam. Ha, bir zamondir 26,5 da. Kelishib bering dedim. Bir zamon yoz Deb turmang, ber, ber. Mening Necha bo'libdi? Necha? So'radingmisiz? Ha? Necha so'radingiz? 24 so'radim. 24 ta? Balasi nima ekan? Birinchi bolasi ekan, ha? Birinchi bolasi. Bolasi 200 dedingizmi? 200. 24 so'radingiz, ha? Evet, berim turibdilar. Berim turibdilar. Ya yerlari. Nima qarangina? Balasi 24 million so'rab turibdilar. Berim tursa, 24 so'radilarmi? 24 to'p aytaveradi, 25 aylanib turibdilar. So'ra, 23 so'radilar. Ha, so'rab turibdilar. O'zi necha so'm aytilishi buni? 30 deb turibdi. 30 so'm, ha? 500 so'm qolib turibdi, yorim bo'lsa bejak. Necha so'm? 25 olinmi? 25 25 olmasa beramizmi? Bolasi o'kitcha. 25. Zo'r ekan lekin tufalar. Enasi ham zo'r ekan yana. Tavsiya etamiz lekin olsangiz, puldan qochmasangiz bo'ladi, zakon ekan lekin. Satasizlarmi buni? Biz sotamiz endi. Nomerini qo'ymaysizlarmi bunga? Nima sotamiz? Yaxshi, Biz sotib beramiz. yaxshi. Zo'r ekan lekin. Tonasi ham, enasi ham zo'r ekan. Birinchi bolasi ekan o'zi. Like bosing shu mollar uchun obuna bo'lib qo'ying. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Jallamasa ish yaxshimi? Balasi bormi buni? Unojimmi? Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi, bolasi unojim dedilar. Puli necha so'm bo'ldi puli? 27 aytilishi. Necha suti bor ag'a? 6 litr. 6 litr suti bor, ha? Bozorda siz bo'lsa 23'e. 23 bermadingizmi? Yo'q. 23 berilmabdi. Birinchi bolasi, bolasi unoji. 23 million so'rab ketdilar. Bolalar esa yaxshi, nima qo'yamizmi? Yok, şart hemen. Yaxshi. Yaxshi, sog' bo'ling. Oo, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liqlashmi? Ya.